Assalomu alaykum. Sizlar hozir toza Koboki telefona Bluetooth ulashi ko'rsatib o'taman. Bilganlar uchun eslatma, bilmaganlar uchun лайфхак. Buning uchun yoqamiz buni. Вход bosamiz и подключить etamiz. Chiqdi Bluetooth. Bluetoothda endi telefondan поиск beramiz. Chevrolet deb chiqadi. Chevroletda настройка siga kiramiz. Ko'pchiligi настройка sidan ham chiqadi. Yana ishin deb chiqdi, ko'rdinglar. Ana endi ulandi. Ulandi, endi qo'shqa qo'yamiz hozir. Yana uladik. Xudo xolasa qo'shqa qo'ydik. Qo'shqa qo'ydik, endi mediani bosamiz. Xudo xolasa endi ulandi. Zo'g'imsakka. Yana. Bu videoni ko'pikchilarga yuborib qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar. Foydamda degan bo'lsa, rahmat.